Yurtimizda yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash, ularga jahon sahnasiga chiqish imkoniyatini yaratish maqsadida turli loyiha va tanlovlar o'tkazilmoqda. Ana shunday loyihalardan biri New Talents tashkiloti tomonidan tashkil etilgan Gold Talents tanlovidir. Yangi yulduzlar porlashi kutilayotgan mazkur tanlovning qizg'in jarayonlaridan muxbirimiz Mubina Nosirova xabar qiladi. Gold Talents loyihasi bu gal har safargidanda ko'ra ko'proq iste'dod egalarini namoyon qildi va mingga yaqin iqtidor egalari orasidan eng saralarini aniqlash oson bo'lmadi. Qayerdan keldingiz? Men Andijon viloyati Jalaquduq tumanidan keldim. Bugun Gold Talents loyihasiga nima tayyorlab keldingiz? Bugun men Holi Parishonim qo'shig'ini tayyorlab keldim. Kirishdan oldingi hayajonlar, qanaqa hissiyotlar, qo'rquvlar bormi? Ozgina bor. Qayerdan keldingiz? Samarqanddan. Gold Talents loyihasida nima namoyish etdingiz bugun? Bugun Sevara Nazarxonni Vatanim qo'shig'ini aytdim. Kimlar keldi sizni qo'llab-quvvatlab turgani siz bilan? Ota-onam, ustozim. Hakamlarning sizga bildirgan fikrlari qanaqa bo'ldi? Yaxshi bo'ladi. Ular sahnada qo'shiq kuylayotganda sizning hayajonlaringiz, hissiyotlaringiz qanaqa bo'ldi? Mening hayajonlarim mingga chiqdi desam bo'ladi. Juda ham o'zim ham hayajonlandim. Yuqori darajada juda ham qo'rqdim qanaqa ijro etishadi. Lekin albatta kamchiliklari ham bo'ladi. Bunga sarflangan vaqt ham anchagina. 4 kun davomida o'tkazilgan tanlov jarayonlari qiziq bo'lishi bilan birga biroz qiyinchiliklarga ham boy bo'ldi. Buni men o'zim ham jarayonlarda qatnashayotganimda sezdim. Nima uchun desangiz, biz tayyormiz deya birinchi kundanoq qo'llarda texnikalarni tayyorlab, 4-kun yakuniga kelganda jarayonlarni tasvirga muhrlash oson bo'lmayapti degan so'zlardan. Ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal deganlardek, sizlar ham ushbu televizion loyihani tayyor holda ko'rsangiz yaxshi. Mubina Nosirova, Azizjon Xidirnazarov, Sahro Kozimjonova, Ovoz informatsion dasturi uchun Toshkent.